O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12-apreldagi 178 sonli qarori bilan eski namunadagi barcha milliy haydovchilik guvohnomalari hamda avtomat transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalar ularning berilgan sanasiga muvofiq holda 2010 yilgacha bo'lgan davrda berilganlari 2023 yil 31-martga qadar, 2010-2012 yillarda berilganlari 2023 yil 30-iyunga qadar, 2013-2015 yillarda berilganlari 2023 yil 30-sentyabrga qadar, 2015 yildan keyin berilganlari esa 2023 yil 31-dekabrga qadar muddatlarda majburiy tartibda yangi namunaga almashtirilishi zarurligi belgilangan. Hurmatli fuqarolar, eslatib o'tamiz, o'z muddatida yangi namunaga almashtirilmagan eski namunadagi guvohnomalar o'zining haqiqiylik kuchini yo'qotgan deb hisoblanadi.